بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: Hijobda yurardim. Turmushga chiqib, xo'jayinim siyosatga yaqin ishda ishlagani sabab ro'molni yechishga to'g'ri keldi. Men qattiq gunohkor bo'ldimmi deb yuragim siqilib, hech tinchlanmayapman debdilar. Alhamdulillah desinlarki, yurak tinchlanmayapti. Va yana xuddi shuni bilib qo'ysinlarki, agar qachon yurak tinchlanib qolsa, bu ishga bo'lgan iymon qolmadi yurakda degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chunki hadisda aytganlarki, Man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadi. Kim sizlardan bir yomon ishni ko'rsa, qo'li bilan o'zgartirsin deganlar. Fa illam yastati' fa bilisani. Unga ham qodir bo'lmasa, tili bilan. Fa illam yastati' fa bi qalbi. Unga ham qodir bo'lmasa, qalbi bilan munkarni yomon ko'rib tursin deganlar. Wa laysa wara'a zalika mithqalu habbati khardalin min iman. Uning ortida esa xardal donichalik iymon ham yo'q deganlar. Tarixchalik ham iymon yo'q. Demak, agar shu qilib yurgan gunohiga hech ko'ngli ham siqilmay qo'ygan bo'lsa va haqiqatda siqilmay qo'yadi ham, agar shu holat davom etaversa, uni ortida keyin xardal donchalik ham iymon qolmaydi degan. Hozir bor ekan, xo'p, ozgina mana yurak siqilyapti. Lekin bu ham agar siqilmay ham qo'ysa, uni ortida tarix donchalik ham iymon qolmaydi. Al-ithmu ma haka fi sadrik. Hadis aytganlar mana. Gunoh nima desa, ko'nglingda g'ashlik bo'lsa, shu gunoh degan. Ko'ngliz g'ash bo'lyaptimi, fatvo so'rab o'tirmang, gunohkorsiz degan. Hadis o'zlari aytib qo'yganlar. Istafti qalbak va in aftakal muftun. Senga muftiylar fatvo bersa ham, qalbingdan bir fatvo so'rab ko'r deganlar. Ana sizga hozir halollab beradigan odam topasiz. Mendan so'rayman, xo'p, mumkin emas deyman. Mendan so'raysiz, ham mumkin emas deyman. Borib kimdandir so'raysiz, u ham mumkin emas. Oxir bittasidan so'raysizki, ham mumkin, sen majbursan deydi. Ering qilyapti, seni aybi yo'q, eringga gunohi deydi. Ana shunaqa bizga fatvo topib beradi. Lekin hadisda aytilibdiki, shuning uchun muftiylar senga fatvo bersa ham, sen bir qalbingdan fatvo so'ra deganlar. Shu ish haqiqatda to'g'rimidi degan bir narsani so'ra. Al-ithmu ma hakka fi sadrik. Gunoh ko'nglingda g'ashlik bo'lgan narsa gunoh. Va karihta an yattali'a 'alayha an-nas. Va odamlar shuni ko'rishligidan yoqtirmagan narsa deganlar. Bir qarangki, shu holatingizda sizni masalan eski bir do'st, birodar, qarindosh, shunaqangi insonlaringiz, diniy bir insonlar shu holatingizda ko'rishini xohlarmidiz, ya'ni masalan. Bir zamonlar masalan qarin bir birodar bo'lgan ayollaringiz, ular sizni shunaqangi hijobsiz holatda ko'rib qolsa, shu oldida hijolatsiz bo'lishlik holati hech uchratilmaydimi? Uchratiladi albatta. Ana shuni aytayaptilar. Odamlar shuni bilishini xohlamasliging, ana shu bilginki sen gunohkorsan degan. Bir ish qilib qo'ysang-da, shuni odamlar bilmasa yaxshi edi deb tursang, sen gunohkorsan deganlar. Shuning uchun bu narsaga javob tayin. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa osi bo'linyaptimi? Hech qanday makhluqqa itoat qilinmaydi. Agarchi u er bo'lsa ham. Agar erkak buyurayotgan bo'lsa ham. Erda ishi agarchi unaqangi siyosiy ish bo'lsa ham. Shuni bilib qo'yingki, bu siyosiy ishi sizda ham u yerda ham oxiratini kuydiradi odatda. Endi chunki gap siyosiy ishda emas. Gap ana shu siyosiy ishda deb inson xohlasin, xohlamasin ko'p narsalardan voz kechib boradi. Namoz ham o'qimay qo'yadi kerak bo'lsa, namoz ham o'qish ularda mumkin emas. Hamma narsani qiladi, nima bo'lsa qiladi. Ha, keyin bu ko'p narsalarga rozi bo'ladi. Qanaqangi bir zulmlarga, qanaqangi bir munkarlarga rozi bo'ladi. Bu siyosiy ish deyotganda, endi masalan agar davlat xodimlari mana bu ichki ish xodimi bo'ladimi yoki shunaqangi insonlar agar safida ishlaydigan inson bo'lsa, qo'yavering buni qanday darajada gunohligini. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bularni sinfani min ahlinnar deganlar. Lam arahuma ba'd. Jahannam ahlidan ikki guruh bor. Men hali ularni ko'rmaganman deb. Birinchi guruhi qo'lida ana shunaqangi sigirda dumidek narsani olib olib odamlarni savalab yuradiganlar deganlar. Ya'ni ular shu mirshablar degani. Militsiya xodimlari degani. Ikkinchisi esa nisa un kasiyatun ariyat ma'ilatul mu'milat ru'usuhunna kasimatil buhti la yadkhulna al-jannata wa la yarihna rihaha wa inna rihaha lataji'u min masirati kada wa kada. Ikkinchi sinfki kiyingan yalang'och, o'zlari buzuqlikka moyil, boshqalarda ham buzuqlikka qarataydigan ayollar deganlar.
boshlarini tuyani o'rkachdek qilib turmaklab oladigan ayollar. Ular jannatga kirmaydilar, uning hidini ham hidlamaydilar. Uning hidi palon-palon masofadan kelib turadi deganlar. Ikkalasini qarang, bir-biriga qay darajada bog'lanyapti. Ikkalasi bular ham tovoq deganida go'yoki ya'ni. Endi agar soliq shunaqangi ishlarda ishlaydigan odamlar bo'lsa, uni ham qo'yavering. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu solih insonlardan noshar'iy uslubda soliq olishlikni kabira gunoh deganlar. Yoki bu davlatda ishlaydigan insonlar insonlarga mana bu bank sohasida ishlaydigan insonlar bo'lsin, bu ribo ichida ishlayapti degani. Qo'yavering, hammasini gunohi bir-biridan og'ir gunohlar. Shuning uchun bu holat hech qachon u kishiga hijobni yechishga ruxsat bermaydi. Agar kerak bo'lsa, bu hayot hayot bo'lmay qoladigan darajada bo'lsa ham, hattoki urush janjalga borsa ham, shariat uchun qilingan ish hech qachon noto'g'ri deyilmaydi. Hozir shunaqa bir g'ofil odamlar chiqqan, g'abrat bosganlar, yo'q, nima bo'lsa ham oiling saqlansin dedi. Qanaqa gap bu? Nega nima bo'lsa ham oiling saqlansin? Bunaqa hayvonot olami nima kerak bizga? Nima bo'lsa ham shu yashasa bo'ldi. Odam shuning uchun dunyoga kelganmi? Faqat shu oila qurib ko'payib, bola chaqa qoldirib, hayvonga o'xshab yashash shumi maqsad? Nima bo'lsa ham oila saqlansin degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hudaybiya Makka bilan sulh tuzgan paytlarida, Hudaybiya sulhida. Sulh tuzilgan. Agar bir inson musulmon bo'lib kelsa, kofirlarga ushlab beraveramiz, degan sulh tuzilgan. Endi shu sulh muddatida ayollar keldi hijrat qilib. Eri bor ayollar ham keldi. Eri bor ayollar ham, lekin eri mushrik bo'lgan ayollar ham keldi. Shunda endi Alloh nima dedi? Ha, nima bo'lsa ham oila buzilmasin. Shu ayollarni erlarga berib yuboringlar dedimi? Yo'q. Fala tarji'uhunna ilal kuffar dedi. Agar shu ayollar hijrat qilib kelsa, oyatmi? Ularni shu kofirlarga qaytarib berib yubormanglar dedi. Eriga bo'lsa ham. Lahunna halul lahum. Bu ayollar unaqa erkaklarga halol emas dedi. Bu ayollar unaqa erkaklarga halol emas. Va unaqa erkaklar bu ayollarga ham halol emas dedi. Faqat ana shu oila saqlansin, boshqa gap yo'q degan gap emas bu. Alloh shuni bermadi dedi qaytarib mana. O'zini o'rni bor hamma narsani. Bu musulmon shunaqangi din-diyonatli inson bo'lsa ekan, yoki ayolini shunaqa qilib fahsh munkarga yetaylagandan ko'ra yonida turib yurib himoya qiladigan erkak bo'lsa ekan, ana bilan oila buzilmasin, yasha. Garchi masalan xuluqi buzuq bo'lsa ham, garchi bu senga ogohida urib so'kib do'pupsa qilsa ham, yasha deysiz. Lekin bunaqangi ayolni himoya qilish o'rniga uni jarga tarib turadigan erkak bilan yaxshilik bo'lmaydi. Alloh a'lam.